Kimni izlaysa, bir ishing bormi? İdare başlığı bilan görüşmektin. Boshliq ishchiga hech kimni kirgizma degan. Görüşmesem qat'iy bo'lmaydi. Nima ishdi u? Muhim xabar ep geldim. Ichida vali janoblari, general Shahmoz va boshqa davlat arboblari bor. Xabarni menga ayt. Bo'lmaydi. Bek muhim. Çoqum o'ziga yetishim kerak. Padişah Faruk alileri qarşılıqlarının aldını ilib, vaziyatni tezginlash uchun jamiyatda vahim paydo qilib, besim holatini shakllantirishni o'ylayotdi. Jinoyatchilarni topolmasaqmi, jinoyatchi paydo qilishimiz kerak. İntayin to'g'ri janoblari. Darhol harakat qilishinglar kerak. Bir ish qilayotganlarni ko'rsatib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Ruxsat. Avarqama deb eskertgandim-ku. Nima ish oldi? Biri intayin muhim xabar ep kepti. Cho'qim sizga aytish kerak ekan. Chaqir. O kirsin. Ayıpki buyuraman, vali janoblari. Nima o intayin muhim xabaram? Miniyalik Abdullah deydigan bir qo'shnim bor. Uyda doim diniy yig'ilishlar o'tkaziladi. Bugun kechada to'plandi. Bildim. Adreschi. Buningga yiziqlik efendi. Saqchilarni derhal topla. Örp adet, hamma narsaning ustini yepibdi. Masalan, bugun quyosh chiqmagan bo'lsa, nima degan cho'ng hodisa bo'ladi? Hammamiz andishiga tushib, nima qilarimizni bilmay qolatdik. Ammo quyoshning chiqib ketishiga shundoq ko'ndikki, chiqib patqinidan xabarimiz bo'lmay qoladi. Hamma ish mana shundoq. Shamol soatiga 120 kilometr tezlikda emas, 1200 kilometr tezlikka chiqqan bo'lsa, hammamizni qog'oz parchasidek havoga ushirib o'tadi. Yomg'ir tomchi yog'masdan chelakdan quyilgandek yog'saydi, kayib surib o'ltirayotgan o'ylarimizning ostida jon beratdik, o'lib ketaddik. Demak, hamma narsani idora qilib turgan bir kuch borki, biz uni Alloh deymiz. Bizni idora qilayotganmi? Alloh emasmi? Qaranglar, hammamiz erkin holda nafas olyapmiz. 180 kilometr qilinliqdagi atmosferani o'pkimizga yetkizgan kim? Alloh shundoq bir havo yaratdiki, o'pkimizga intayin mos kelgan. Ağan nefes öpkümüzge tolup, u yerden bedenimizge tarqılıp, hücreylerdeki karbonni sırtqı çıqırdı. Şu arqılıq hem bedenimizдің temperatürüsü təngşilidu, hem de qinimiz pakizlindi. Eğer nefes alamısak ölüp qalımız. Demek, nefes iliş sağlamlığımızın kapaleti. Şuna Allah Taala'ga köplep şükür qilishimiz gerek. Ama insan bunçilik köp şükür qılalmaydı. Şundaq bolğaşqa, İslamiyetini ügünüp, düşünüp yaşaylı ki, üzlüksüz şükür qılğanlardan bolaylı. Dikkat qilsak, ko'zni yaratgan Allah chiroqni yaratgan. Agar ko'z bo'lib chiroq bo'lmasa, ko'zimiz ishga yaramaydi. Inson mana mushundaq koinot bilan munosabatli yaratilgan. Ammo bu maktab kitoblarda farqli shaklda tushuntirildi. Koinotni yaratgan Allohdan boshqa biri yo'q. Fizika, ximiya, coğrafiya qatorliq dars kitoblarimi koinotni tushuntirdi. Ya'ni Allah yaratgan narsalarni tushuntirdi. Məktəb kitaplarına diqqət qiladigan bolsaq, Allah Taala'nın ilm və qudretga o'xshash sifatlarini texmi yaxshi tushunamiz. Tabiat qonuniyatlarini Allah bekitgan, ko'llarni, tog'larni yaratgan Allah bo'g'iniga o'xshash, mushk teri kiygizganmi, ish organlarini tartibli o'rlashtirganmi Allah. Muhim bo'g'ini biz insonlar. Biz nima ish qilsak bo'ladi? Bu darsda Allah'ın hakimiyetiga aloqador mazmunlarni o'qidik. Hozir koinotning insonga qaytib kelaylik. Bizning vujudimizni shakllantirgan va o'rinlashtirgan kim? Yuragimizni harakatlantirgan, qonlarimizni tomirlarda aylantirgan kim? Bizga aql farosat bergan Alloh Taala barliq ishimizni bilib turdi. Agar Allohning hakimiyetini yaxshi tushunsak, gunoh ishlardan yana olaymiz. Savobli ishlarni qilib, yaxshi inson bo'lish imkoniyatiga erishimiz. Yaxshi insonlardan g'olib bir millatdan kuchli bir davlat maydoniga keladi. Ana shu vaqtda ingliz ishg'oliyatidan qutula olamiz. Hech kim qimirlamasin. Qo'linglarni ko'taringlar. Hamma tam taraf qarash. Qurol bormi yo'q, usti-beshini aqtiringlar. Təftişinin buyrığı var, uyuğuna aqtırmaz. Bu yoqqa o't, bu yoqqa o't.
Ana qo'rqyapti, men bularni nima qilyapti-da? Tağırıp gelin tez. O qızımның toyluq sandıqı şəxsi nəsləri var. Xicil bulun, onu qalayımqan taşlamang. Tez bulunla. Memiş. Bunu şey çakkan. Tez buluş. Bulunla. Çakkan bulunla. Ha? Memişe. Ey Allah, özün bax. Komissar əpəndim, ötünüb qalay. Balamğa bir iş bolmuşkən deymen. Faqat dini kitab oxub beriyotqan idi. Hadi Müslüman. Əpəndim. Aval şunu bilib al Abdullah. Men senin düşmanın emas, belki dostun men. Paranlasak cinayetingni yengilletishim mumkin. Mening jinoyatim yo'q. Yo'q, o senin qarshing. Ammo biz ishonmaymiz. Bizni to'la avar qilmay, maslangni topshirsang, sana kengchilik qilaman. Hatto qo'yib etishim mumkin. Hamma ish mening qo'limda. Yığılışda cinayet üstüde tutuldu. 12 adam idinlar, şundaqmı? Bilmayman. Kelganlarni sanab yurmayman. Marhamat qilganga darvozam har doim ochiq. Yaxshi so'zlayapsan. Ammo mening bilmoqchi bo'lganim boshqa. Uyingdagi yig'ilishning g'oyasi nima? Nishoninglar nima? Hukumatni og'dirishmi? Podshoh Faruqni taxtdan tushirishmi? Diniy suhbat qilishyotdik. G'oyamiz o'ziga va insoniyatga manfaat yetkazadigan odam bo'lish. Müslüman buldun bu yak geldin. Bu sevdadın, İslamiyet davasından vazgeçsen, seni hazırla koyup etimin. Jinoyatim yo'q. Qo'lga elinish emas, kallam kesildigan ish bo'lsa-mu, javobim yanada o'zgarmaydi. Qarorni o'zingiz bering. Xo'sh ol, mendek bir yumshoq, insof birisining qo'liga tushding. Ammo insofning cheki bo'ladi. Buni bilib qo'y. Rahmat. Men haqiqatan yumshoq muomala qildingiz. Ammo bu ishning oxiri qandoq bo'lsa bo'lsin, qarorim o'zgarmaydi. Mundaq degan. Ming dona beshim bo'lsa, har kuni bir donasini kessingizmi, men yanada musulmon. Undaqda oqibatiga chidishing kerak. Bu efendimni elib chiqib ket. Onunğa yumshoq muomala qil. Unutma. Ure! Yaxşı! Ure! Kazılır! Ure! Kazılır! Ure! To'xtanglar, 10 minutdan keyin davomlashtiraylik. Pek qattiq urib yetibdi. Chiroyi yorib ketibdi. Ammo soati yomon emaskan. Joyi qo'y. Akila. Tarqilinglar da'vatman. Tarqilinglar. Menga yordam qilinglar. Bechorani o'lgudek uribdi. Suv akilinglar, suv. Vaqtda baradas tep kelinglar. Bu yarın tangıdek bir latıp mı tapamadınlar mı? Mana shundoq bo'lgan. Bu yerga kelganda qanday holatda edim bilasizlar. Shuncha tayoqni yeyapmi? Mushundaq saq turib yutibsan. Bu dunyoda inson degan mana shundoq narsa. Oldimga biror osh qolgan setlan yoki qoplon chiqqan bo'lsa, meni parchalab yeb ketishi mumkin edi. Ammo haqorat qilmas edi. Urmas edi. E'tiqodimni masxir qilmas edi. Qo'rqma, jinoyating yo'q, odam o'ltirmeding. Tezlik qutulib ketasan. Jinoyatim yo'q.
Ammo kimga tushundirman, kimni guvoh chiqadiman? Bu cehennemning içi düşken günahsız bolsa çokum işinin içinde iş var. Bizge sözlep bergin. Talaysizlik man kichik vaqtimdan boshlab yepishqan. Dadam vafot bo'lganda 4 yoshda edim. Chiroyini tasda aslayman. Bechora onam meni cho'ng qilish uchun chechini supurgi qildi. Bir parcha non uchun ko'ngligini sotgan vaqtlarmi bo'ldi. Onamning orzusi o'qib, ma'mur bo'lishim edi. U pokiz kiyinib, galostuk taqishimizni orzu qiladi-yu, ishlamchilik qilishimga asla rozi emas edi. Men uning uchun ma'qullik bilan uyga yuqori nomerlik natija qog'ozlarini elib kelatdim. Sinfning hatto maktabning eng parlaq o'quvchisi edim. Ammo bir kuni tarix o'qituvchim bilan oramizda aqlga muvofiq bo'lmagan bir hodisa yuz berdi. Bütün tirishchanliklarim, sinfdagi birinchilikim, hamma narsa bir bütün yo'q bo'lib ketdi. Ba'zi ishlarni tushuntirish insonga yiqimsiz keladi. Xijolat qolgan edim. U xijolat tilimni og'zimga bog'lagan edi. Tarixdan eng yaxshi biladigan savolni javobsiz qo'ydim. Savolga javob bermaslikim o'qituvchining ochiqini keltirdi. Numr qo'ydi. Boshqa o'quvchilarning buning bilan ancha kori bo'lib ketmadi. Ammo savda yig'ilgan edi. Yiroqdan tuqqan kelatdiq. G'amkin bo'lishi normal edi. Savda bog'chada yenimga kelib, mendan savol so'rag'ilib turdi. So'ragan savolni shunchalik yaxshi biladingki, "Ma'mi sen uyatgan. Nimishqa gap qilmading?" Tushunmadim dedi. Tushunmasligi normal edi. Chunki men tushunmayotgandim. Yana bir kuni o'qituvchim menga nol qo'yish bilanla bo'ldi qilmadi. Vaqirab chaqirdi. Azar berdi. Qo'liqimni so'zdi. Hatto sizg'ish bilan urdi. Uning qo'lini tutib olib ittirib etdim. Orqadilla qo'rqib qochdim. Shu yugurgan beti Nil daryosi qirg'iqqa kelib qopdi men. Nil insonga jiroqlashish, qutulish tuyg'usi beradi. Kallamga kevinlardan biriga chiqib, allaqayoqlarga ketish xiyoli keldi. Hech kim tonimaydigan bir yerlarga ketib, ko'zdan g'oyib bo'lg'im kelardi. Ammo onamning nuroniy yuzi ko'z oldimga kelib oldi. Men yerdan qochish onam uchun o'limdan betar bo'ladi. Put-qo'lim ona so'ygisi bilan bog'langan edi. Shu sababdan men yerdan qocholmadim. Undaq keyinchi. Keyin bir mezgil maktabga bora olmadim. O'qish men uchun eng buyuk ishtiyoq edi. Kitob ko'rsam ichim yo'rib ketadi. Nima qilsam qilib o'qishimni tamomlashim kerak edi. Onamning ko'ngli yerim bo'lmasin deb ahvolni birinchi kuni aytolmadim. Ammo bir kuni angladi, shundaqmi? Haqiqatni bilganda kambag'alligimizni bahona qildim. Avval ishlab pul tepib, keyin qanday qilsam qilib bir diplomni olaman ona, ansirmang dedim. Menga ishonchisi bor edi. Ishondi va xotirjam bo'ldi. Avval bir qahvaxonada shogird bo'lib ish boshladim. Ularning yaxshi ko'rishiga erishib, kutkichilikka o'stirildim. Keyin bozor o'rinlarida hammollik qildim. Tapovutim yaxshi edi. Bir muncha kitob elib, kechalari tong yo'rg'onga qadar o'qiydim. Kitoblar qinimga o't yoqatdi. Har kitobda oldimda yangi dunyolar oshkor bo'ladi. Men yerda istiqbolim bo'lmaganligi uchun jon onamdan rozilik elib, Qohiraga yo'l oldim. Turli ishlarga kirib chiqib, yezib, o'qib yillar o'tdi. Oxir topgan ish yana bir qahvaxonada kutkichilik qilish edi. Ish haqim yomon emas edi. Choy pulimi elinmaydi. Bir tarafdan onamga pul avatdim, yana bir tarafdan xohlagan kitoblarni olatdim. 40 yildan beri kitob sotib Senda kitob olganni ko'rib boqmadim. Kitob men uchun havo va suvga o'xshashli muhim, Osim tog'a. Qiziqayotganim, buncha kitobni elish uchun g'ajlagan pulni qanday topsan, tushunmadim. Kutkichilik qilyapman. Ko'ngliga qilgan ish qo'y emas, ammo foydasi yaxshi. Eng zo'r foydang olgan kitoblaring bolam. Boylik, pul pichak yo'qolib ketadi, ammo bu yerda kitobda o'qiganlaring kallaning ichida qoladi emasmi? Rahmat.
Selamun aleyküm. Merhamet efendim. Nima içsiz? Çay, kahve yoki limon? Çay qahvaning gipini qo'yib gipim quloq sol. Man qara, sen meni nima chaqlab qolding? Bu numussiz ablah. Hey! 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 Ablah. Hey! Maaşını ko'mamdigan. Abdullah akimizning jidarlashganini o'z ko'zim bilan ko'zimga ishonmaydim. G'azab degan shunaq narsa aka, navbati kelganda asaldan tatliq. Abdullahning titan tomiri tegibdi emasmi? Akimiz ishdan ayrilib qopti. Peshoniga putilgani bo'ladi. Ulug' Alloh insonni ba'zida sabri bilan, ba'zida shukr qanoat bilan sinaydi. Butun masala Haq Taologa ishonish. Allah bir ishni taqsa, yana boshqa birini ochidi deb, boshqa bir ish izladim. Oxirida bir matbuot o'rnidan ish tepib ishlashga boshladim. Matbuot o'rnining egasi yaxshi ishliginimni ko'rib, menga besilgan kitob jurnallarni tayyorlash, tuzitish ishlarini bergan edi. Ish og'ir edi, pulim oz edi. Menga yoqqan yeri ishim kitoblar bilan, o'qish va yozish bilan munosabatli edi. Matbaada menga yetib qo'padigan kichikkina bir yotoq berildi. Shuning bilan uy ijorasidan qutulgan edim. Ammo tong otqanga qadar o'qish fursatiga erishgan edim. Tong nuri jurnalimi bizning matbaada beslatdi. U organning egasi mamlakatdagi eng mashhur fikr arbobi Sabri Sodiqning maqolasini tuzatayotganda imlo xatosining sirtida muhim bir logikalik xatolikni bayqadim. Maqoladagi logikalik xatolikni o'ziga aytsam adabsizlik hisoblanarmi deb ko'p o'ylandim. Ammo vijdonim meni bearom qilib, to'g'ri deb qarg'aningni qildi aytdi. Sabri Sodiq apandim mening oddiy bir matbaaxona ishchisi ekanligimga qaramasdan aytganlarimni diqqat bilan angladi va rahmat etdi. Yaraysan Abdullah. Hayron qoldim desam yolg'on bo'ladi. Cho'lda o'sgan bir gulga o'xshaysan. O'zingni yaxshi yetishtiribsan. Sen aqlliq, jasur, durust odamkansan. Buningdan keyin har bir qiyinchiligingda meni yoningda deb bil. O'zingni tarbiyalash uchun sana qo'limdan kelgan har turli yordamga tayyorman. Yo'q, hech qisi yo'q. O deganini qildi. Menga kitob akilib berdi, so'zlab o'rgatdi. Fikr jihati yukselishim uchun hech bir fidokorlikni aymaydi. O komil inson buyuk Allohning menga avatgan yaxshilik farishtasiga aylangan edi. O kundan keyin uning yordamsevarligi bilan bilimim bo'libmi islomiyatning muqaddasligi haqidagi ma'lumotlarim nihoyat tez taraqqiy qildi. Yangi ufuqlarga qarab ilgirladim. Mushundaq kishilar bo'lmasa nafas ololmaymiz. Gapning qisqasi, musulmon bir odam atrofiga yaxshilik va huzur chachatdi. Mushundaq kishilar bo'lmasa nafas ololmaymiz. Aferin Abdullah. Dostlarga foydang tegib film ko'rganda gipinga quloq solishyotidi bular. Aqlimga uyg'un ishim rohatlanyotidi. Foydali filmlarni qo'yib turib, men bilan kelgin, seni chaqiryotidi. Nimishqa? So'ra qilmoqchi. Uni qiynimizli bo'ladi. Sen yesyan ko'tabakchi shundaqmi? Sen zodi kim? Avval odam bo'l, onda podshoh qarshi chiqarsan. Diniy yerish o'tkazdigan sendan boshqa ish qolmadimi? Bu ablah. Sizlarga so'roq qilinglar dedim. Sizlar iskanjiga kelyapsizlar. Tayoq odam tugul, hayvonga mı yoqmaydi? So'zligini o'limiz qanday qilimiz majbur bo'ldik. Odamdek so'ragan bo'lsanglar so'zlaydi. Menimcha chiqib ketish. Kel Abdullah. Kel balam. Bu yoqqa kel. Qani o'ltir. O'ltir qo'zam, o'ltir. Men tayoq bilan iskanjidan nafratlanaman. Chiroyli til bilan gaplashsak, bir-birimizni texmi yaxshi tushunishimiz emasmi?
Dost bo'lgandan keyin menga hammani essang bo'ladi. Men hamma odamga o'xshash musulmonman. Dinimni o'rganyapman. İslamiyetni tushuntiryapman. Shaxsiy fikrim yo'q. Ammo yaxshi o'ylan. O serveri alem. Abdullah, manimi ip geldin deb menden sorusa, men hicilliqimda yerga pükülüp bir şişidi qinimni hadiya qilman. Deyman ki, ey Resulullah, bu mening qinim. Resulullah, belki meni öz bayraqı astığı elip, mağa qerindishimda. Müslüman kişinin en büyük kuralı səvirdir. Abdullah, haksızlıklarga duçar oldu. Yine duçar olasan. Ama şunu unutma. Allah Teala hiçbir bendisiga götüremeydiğin yükünü artmaydı. Bu dünyada sen duçar olgan her kıyınçılık ve falaket bir imtihan. Sen Allah Teala'nın yaxşı gördüğü bendisi boğaşqa seni muşundaq imtihandan ötküzüvatıdı. Mana muşundaq vaqtlarda İslam bilen yaşar, imanını güçlendiriş fidakanlık talep kılıdı. Bunu unutma. Ey Rabbim, sana şükürler bolsun. Ey Rabbim. Ey Allah, sen bala çaqılarımni qo'g'da, ularga sabr taqat ato qilgin. Ayıpki buyurmang, daim kelemeymiz, demsem bilsiz go. Bu tamaqni bizga berish gunohmi ana? Xuddi bizdan to'ydan qochganda qochidi. Hey qizim, hozir insonlar g'alit bo'lib ketdi. Sen g'am qilma. Oilami bizga qarshi so'q muomalada. Abdullah turmaga kirib ketgandan keyin barliq do'stlarning oyog'i uzilib qoldi. Burun Xudoning kuni eshik tubimizdan ketmaydiganlar salom berishdimi qo'rqyotidi. Sana det etmadim qizim. Jigar paramni nohaq turmaga soladi. Odamlarning bizdan qochqini uning turmida tatqanlardan azobliqmi? To'g'ri. U zindonda bo'lgan ekan, mening bu yerda yig'ilishim ayib. Ey Allah, Abdullahni ozodlikka chiqargin. Tushgan bu tuhmat quduqidan qutqazgin. Amin. Ey Rabbim, onu o'z panoyingda saqlagin. Amin. İltimasını yazdım bu. Allah işini muvaffaqiyatli qilsin. Rahmat, Allah razı olsun balam. Sen de mi razı olsun? Akımızı öz kolum bilen çay demledim. O hücurdun kutlu şerpinge. Rahmet. Bu azgın katil Recep'ni qo'ziga aylandırdın emasmi? Sana qayilmen Abdullah. Sen evliyadek adam sen. Sen bilen ilip berişemaydigan qandaq hesapken bu? Bilmeymen. Ha to'g'ri, hikoyang yerim bo'lib qoldi. To'g'ri, eng hayajonli yeri to'xtab qolgandi. Matbaaxonaga kirgandan keyin u oliyjanob zot Sabr Sodiq apandimning man qilgan yaxshiliklari, yo'limni etishi, u havas bilan o'qishga teg'imi kirishib ketishlarim hammani aytib beray. Ishimni bek yaxshi ko'ratdim. Kech kunduz ishlaydim. Sabr apandimni dadamga o'xshash ko'ratdim. O'zi tanlagan kitoblarni o'qitib, meni teximi yuqori seviyaga chiqarishga tirishadi. Bu arada İslamni tunishning buyuk xo'shalliqi ichida yashagan edim. İslam daryoga o'xshash bir din, muqaddas bir olam edi. Meni Qohiraning mashhur olimlarining suhbat yig'ilishlariga o'z bilan elib berishga boshladi.
fikir erbaplarından nurgun nerslerini öğrendim. Kallam teximi içilip, fikirlerim teximi ötkürleşişki başladı. Әмділікте яқшыда да оғыл болған едік. Нұтықларда go'yoki bir sehir бар еді. Dualarning ma'nolari va hikmatlarini tushuntirishga tirishadi. İmani kamillar şular ki Allah Taala'nı zikri kılganda onun katlılığı, uluqlığı ve heybetinden yürekleri titreydi. Hemme nersinin bir nuru ba. Kalplerinin nuru bolsa la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'ını zikri kılış köngül dünyasının karangılıqını ketkizdi. Aklimizni açdı, gözlerimiz nurlandı. Haqda Allah, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah deganlarni o'tqa sanmaydiganligiga va'da qilgan. Chunki ular Allohning yordamchilari, jannat ahlidir. Bargan yig'ilishlarda, әмділікте mening so'zimga quloq selindigan bo'ldi. O olim va komil insonlar orasida munozirlarga qatnashib, o'z fikrlarimni ayta olaydim. Yeshim kichik bo'lsa-mu, men mamnuniyat bilan quloq solatdi. Ularning orasida o'zimni boshqacha bir insondek his qilatdim. Bu kechini kunduzgi ulg'an tirishchanliklar, ilgirlashlar natijasida bilim doiram shundoq to'ldiki, sirtdan o'qiyotgan to'liq o'ttirni püttirish imtihonlari ko'zimga kichik bolaning o'yinchiqidekla oson ko'rinishga boshladi. İmtihandan o'tirganimdan shubham yo'q edi. Diplomni faqat go'zal jon onamning ko'ngli xush bo'lsin deb xohlagan edim. Shu sabab bilan imtihondan o'tib, to'liq o'ttir diplomni olgan kunim ancha suyunib ketmadim. Yalnız jon onamga bo'lgan vazifamni o'rindash bor edi ichimda. Jon onamning ikkinchi orzusi ma'mur bo'lishim edi. Sabr Sodiq apandim Qohira suv ishlari idorasida ma'mur bo'lishimga yordam qildi. Sabr Sodiq apandi, bu yerga qadam tashrif qilishingizdan intayin xush bo'ldim. Bu Abdullah apandini sizning yig'ilishlaringizdan birida ko'rgan edim. Asligingiz Abdullah uchunmi, men uchunmi zo'r sharaf. Ajoyib güzelligini his qilgan buni tunutishga imkoniyat bormi apandi? Abdullah apandi, ma'mur ishlar bo'limida bir o'rin bor. Bu vazifani sizga beraman. Ata ishni boshlasangiz bo'ladi. Rahmat apandim. Bundaq bir marhamatga nail bo'lish uchun to'liq 10 yil saqladim. Sayingizda bir tush haqiqatga aylandi. Hech kimning sayisida emas Abdullah. Bu savr qilishning va ko'p tirishchilik ko'rsatishning mukofotidir. Aranglarga bu bo'limning boshlig'i bo'lib keldim. Ammo boshliq xizmatchidek emas. Qo'lma-qo'l qarindoshlarcha do'st bo'lib ishlaymiz. Qo'l ostingizda ishlash biz uchun sharaf apandi. Rahmat. Ishni bir haftadan keyin boshlayman. Avval yurtga berib, onamni yo'qlashim kerak. Ana, İlahim, bu sen mi? Şu kömeğe yatkanı mene. Ah, kozam. arzularını amalga oshirdim ana. To'liq o'tir diplomni oldim. Su işleri idaresida ma'muriy ishlar boshlig'i bo'ldim. Arzuyum bo'yicha ish qildim ana. Şükürler bolsun. Ahir bu küllerimi kösettim. Kel, menin xeylik evladım. Hey Abdullah, en ahırkı arzuyumni o'ralamasan, ko'zim orqada qoladi balam. Bilsen ana, arzularing men uchun buyruq. Yıllardan beri Savdi bilan o'ynashingni talab qildim. Esingdimi? Bola chig'ingdan tortib Savdiga chaqchaq qilib kelinem deydim. Savdi maktabda eng yaxshi savodishingning biri edi. Ishonamanki, ko'ngli hozirmi senda? Qachonki isming tiliga elinsila yuzi kuladi. İffetlik, pokiz bir qiz. Nimaga jim tursa? Biranas demamsa Abdullah. Sen tanlagan qizni qabul qilaman ana. Halal sut emgan, muloyim, yaxshi, iffetlik, axloqli va chiqishqoq qiz. Yeni kelib dindor qiz. Qandoqli ortiqchilik izlasang ba? Ortiqchiliklarga qoyilman ana, ammo oilasi qo'shilarmi? Dadasining ko'zi cho'ng yerlarda. Sen mi ortiqchilik ba bola? Ma'mur bo'lding. Yana qandoq bo'lsang bo'ladi. Qani qarab boqayli. Berib qizni so'rayli.
nima degan tez o'tgan-a, Abdulla? Tez o'tdi. Chunki biz baxtli edik. Odam kunidan mamnun bo'lmasa, yillar bak asta o'tadi. Dada, nanang İngiliz nimdi? Bret. Dada, bugun maktabda kotibning o'g'li bizni podshoh Farruh yaratgan dedi. Men yo'q, Alloh yaratdi dedim. Aferin oğlum. Ammo u podshoh Farruh deb ching turib oldi. Jidallashdik, burnini qantib qochdim. Jidal qilmaymiz oğlum. Shundaq hamma narsani Alloh yaratdi. Yaman o'gitib qo'ymang. Sizdan aymanmaydigan bo'lib qolsa ish tepib beradi. Lekin hamma kishi bizni hukumatga qarshi deb gap qiladi. Yo'q xonim, biz qarshi chiquvchilar emas. Biz faqat musulmon. Qarshi chiqqidek narsa bo'lsa, u o'z nafsimiz. Savdona degini to'g'ri chiqdi. Musulmon bo'lganligimni hukumatga qarshi chiqqanlik deb qarashdi. Keyingi ishlarni demisam u bilisizlar. Uy pechatlandi. Jinoyat yo'q, qamaldiq. Qachon chiqadiganligimizmi aniq emas. Ey qabr teshining o'g'rinishiga rozi bo'lgan ajdod. Ey o'g'irlangan orqanini saqlayotgan quduq. Ey notsini chaylaganga meva sungan daraxtlar. Ey tosh o'rniga beshimizga yomg'ir yog'dirgan osmon. Aytanglar cho'qini. Biz qaysi millatdan? Bu Abdullah qotildimi, qaroqchidimi bexatarlik. Uni har vaqt nazorat ostida tutishimiz kerak. U aslida intayin yumshoq bir odam. U kelgandan beri kamerada jidal majra to'xtadi. Tishlaydigan it tishini ko'rsatmas. Onundan ko'z quloqinglarni ayramanglar. Sizni vali janoblari telefonga chaqiryapti. Merhamet vali janoblari, buyrug'ingizni anglayapman. O'tganda to'xtatib qo'yilgan Meniyalik Abdullahning ishi qandoq bo'ldi? Ixro qilmadi degan nima gap bu? Jinoyatchilar ixro qilmaydi, ixro qildirildi. Shuncha vaqtdan beri bir odamni ixro qildirolmasangiz eng yaxshisi istifa bering. Beja keltirman vali janoblari. Mudir, Meniyalik Abdullahni olib keling. Abdullahni akagizyotiman vali janoblari. Jinoyati bo'lsa cho'qim ixro qiladi. Bizga haqiqiy jinoyatchi lozim emas. Darg'i esiladigan odam lozim. Her halda nima demoqchi bo'lganligimni tushundingiz, shundaqmi? Abdullah, tersalig'ini qo'y. Bizni mayuslantirma. Chiroyli so'zlashayli. Anlayapman efendim. Yaxshi. Bir tashkilotga a'zo bo'lganligini aniqladik. Ismini o'z og'zingdan anlig'im bor. O'zingni qiynamay aytqin. Tashkilotning ismi nima? Musulmonlar. Yoz balam. Men musulmonlar tashkilotining bir a'zosi deb. Tashkilotdagi vazifang nima? Musulmon bo'lish, ya'ni islomni to'liq qabul qilgandan keyin mumkin qadar shu bo'yicha yashash. Hey, o'g'lim, bu hammamizning vazifasi. Undaq bo'lsa, bu yerda mening nima ishim bor? Ha, to'xta. Biz obdan paranglashayli. Raisinglarning ismi nima? Muhammad alayhissalom. Hey, bolamay. Men uni demadim. Tiriklardan birisining ismini ayt. Onun jasadi o'lik, ammo yo'lga qo'yilgan sunnatlar yashayotdi. Bunimi yazaymi? Yig'azuvaningni. Abdullah, so'zlashni xohlamasang seni majburlamayman. Zo'rlashni yoqtirmayman. Uni olib ketinglar. Beplanni ijro qilinglar.
Әмді етқін ақыны. Qaysı təşkilatның əzası sən? Qaysı təşkilatın sən? Rəisinin ismi nimə? Yeter. Cavab ver. Gap qıl deymə. Qaysı təşkilatın davatı mən? Gəp qıl. Qaysı təşkilatın sən? Bu dert elemler neymişqa ey Allah? Balam, dünyadaki her musibet ve her saadet bir imtihan. Bundaq vaqtlarda İslamiyet boyunca yaşaş üçün bedel ödeş gerek. Aka, sana neyim oldu? Bu insapsızla sana neyim qıldı? Sormağla. Bir çüş gördüm. Gezdi bir haber bağ, seni sotlaş başlandı diken. Vaktimiz kalmadı. Nemi izipti? Yaman haber bolsa yoşurmağla. Ya hazır ya keyin farkı yok. Seni dargı etsin talep kıttı. Ölümge layık şunçı kişi sırtta bəxriman yürüvasa, aslıgansın deyipti. Hey adalet, nerede kaldın? Padişah Faruk'un koynuna. Gezdik xəbərdən həmmimizin köngli yerim boldu. Amma ölümü tələb qılınğan Abdullah'ın xiyalığı kirib çıxmadı. Aferin. İskenderiyelik Ahmet, seni birisi yoklap ketdi. Abdullah aka, sen ölümden qorxmamsan? Bizni Allah yaratqan, əcilimizni onun bunun qoluğa tutquzub qoymağan. Əcəl birlah, o özgərməydi. Bu əcəlgə sot məhkimisi səbəb bolsa, mən birini qılamayman. Amma əcəlinin səbəbi başqa bolsa, məhkimə birini qılamaydı. Əcəlin toşmay, qutulub çıxdın mı deyli? Seni başqa bir dünya kütüb durdu. Məhbus bulub, qarşı kit qoyuldu mu? Tügeşkinin şu. Burunqi xizmetimge alıdı, ya ki başqa bir iş tep berdi deb oylab atamsın ya. Rızıq Allah'ın ilkide. O bir işini taqsa, başqa bir işini açıdı. Toğluğan balığa, ornida turgan dərəxtə, zimindeki qurut qoңğuzlarga rızıq berib atqan Allah meni unutar mı? Herkes unutmaydı. Meniyelik Abdullah, seni birisi yoklap kepti. Həmmala meni yerga ketinglar. Kitaplarımni setinglar. Qo'l yozma, Qur'onni setinglar. Bular bilan uy ijarasi to'lab, yo'l pul qilinglar. Hech kimga qarzim yo'q. Sizning nima qarzingiz bo'lmoqchi edi? Oladiganlarim bor. Akilib bersa mayli. Akamiz rozi. Qo'zim, talaysiz qo'zim. Dindar bo'lganligimiz uchun beshimizga bular keldi. Ölsəkmi yana musulmonmiz. Abdullah, canım, yalvaray, bundaq gap qilmang, elim aran qoldik. Hamma ish Allohning taqdiri. Buni o'yla, yig'lama. Oğlum, mening jigar param. Oğlum, Allohga omonat. oğlum, Mendan rozi bo'linglar. oğlum, oğlum. Yıkılsın kayre. Ey Allah, düşmanların acısı belgesi. Canım oğlum Abdullah. Kıyı ana gideyli. Kızım, men oğlum. Ma ana gideyli. Men. Canım oğlum, yürek parem. Oğlum Abdullah.
Yıkılsın Kayre. Yıkılsın Kayre. Şunu tap hanım. İlk vatani hıyanet. Oğlum. Ana. Bu hanımni to'xtatib qo'yinglar. Anam ussiz. Nimdigini bilmeydi. Qo'shtinglar, bu yoqqa o'ting, qarab baqay. Nim bo'ldi bu xonimga? Hushi kelgan aman, bu yerdan ep ketinglar. Tarqalinglar. Ana. Ana. Oğlum. Ana. U ayolni tezak ketinglar bu yerdan. Ey taqdir. Bichora Savdo. Bichora onam. Qani balla, ishga kiranglar. Bu yoqqa kel. Kiranglar. O'tiringlar. Ana, dadam qachon keladi? Ana, dadam kelmemdi. Nima dardingiz bor xonim? O'g'limning beshiga bir balo keldi. Turmaga soladi. Qandoq bo'lib? Nimishqa turmaga kirib qoldi? Jinoyati bo'lsa-ku jazosini tatadi deb qayil bo'lamiz. Lekin mening yo'ldoshim beguna. Jinoyati yo'q. Shuning o'kinyapmiz. Abdullahning jinoyat bilan turmaga kirishini xohlamdingiz. Xudo saqlasin. Unda bo'lsa shukr qiling. Peshonasiga turmada yetish bitilgan bo'lsa, jinoyat yo'q, turmaga kirgan yaxshi. O turmaga kirmagan bo'lsa, beshimizga bu kunlarmi kelmagan bo'ladi. Kim turmaga kirishni xohlaydi deysiz? Turmalar puli uchun, ayol uchun, intiqom uchun turmaga kirishga pisand qilmaganlar bilan to'shib ketdi. Din uchun, Alloh uchun turmaga kirishga pisand qilmaydigan mard chiqmamdi. O'g'illari turmada nimishqa? Shu ikki ma'sum qo'sning istiqboli uchun. Misr ofat qurshovida qoldi. To'pon Misrni yiltizdan tavirtotdi. Biroq g'ofil millat, xoin podsho uni bushk bilan allay naqsiyada qaravotdi. Boşroq gap qiling. Ular anglab qolmasin. Anglab qolmasin debsiz. Anglasın, ular anglasın. Biz körpü üstüde ölüşni unuttuk. Biz musulman qarindoshlar, musulmoncha tug'ildik, musulmoncha o'lamiz. Abdullah siladimi? Yo'q, bizning odamimiz emas. Biz uning qatoridan. Ya, ben ölüşni xohlamayman. Ben ölüşni xohlamayman. Ya. Ben ölüşni xohlamayman. Ya. Ya. Ben ölüşni xohlamayman. Ben ölüşni xohlamayman. Uni saharda darg'a osmoqchi. Ruxsat qilsang, uningga tasalli beray. Bo'pti. Ben ölüşni xohlamayman. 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 Xohlamayman. Yo'qluq deb bir narsa yo'q. Hamma narsa o'lib turiladi. Mening o'rnimga sen sarang oldingmi? 100 yil burun sen yo'q eding. Seni yo'qlikdan bar qilgan Alloh seni yana qayta tirildirdi. Hozirgacha doim jonsiz tomoqlarni yeb, tirik kazding. Cansız tamaklarını aşqazınımızda tirildirgen Allah ölgen insanlarını mı tirildirdi? Bırak kübeli ben çömeyivatam sen. Hemmemizden uruqlarga oxşaş tuproqqa kirib ketimiz. Qabri ishkidan o'tib oxirat sarayıga chiqimiz. Oxiratda abadiy yashaymiz. Tuproqqa oxşaş bir narsani yaratgan Allah tuproq bo'lgan insonlarni qayta tirildirdi. Hayotlikning hisobini berimiz. Günahlarımızın cezasını tartış, yaxşı işlerimizden mukafotini ko'rish uchun tirilemez. Tövbe qilaman. Sen musulman, Allah'a ve peygamberge işinisən, Kur'an'a işinisən. Cehaletning ko'z ko'r bo'lsin. Bilamayapti men. Yo'q bo'lishni xohlamayman.
cehennemde bosmuş yaşashni xohlayman. Allohning sifatlari cheksizdir. Uningda yo'qlik yo'qdir. Hayotlikdagi hamma narsa bir-biriga bog'langan. Zaminning ostidagi yiltizning oshqozining bilan bo'lgan aloqasini eslagan. Zaminning ostidagi yiltizlarni hayot tutib turayotgan Alloh qabrdagilarni hayot tutib turdi. Biz ruhlar dunyosida o'ldik. Onamizning ichida tirildik. Onamizning ichida o'ldik. Dunyoda tirildik. Yuragingni so'xtirayotgan, tomirlaringdagi qiningni oqqizayotgan Allohga chin qalbingdan aytqinki, ey Alloh, İngilizlar bilan musulmonlar birlikda yashayotgan bir dunyodan kelyapman. Dinimni bilmagan bir musulmonman. Hech kim o'rgatmadi, o'rganolmadim. Jaholatim bo'ynimga sirtmoq bo'ldi. Haqiqiy tavba bilan huzuringga keldim. Chekkan jafolarning haqqi uchun, to'kkan ko'z yoshlarining haqqi uchun meni afv qil. Kaşki 10 yaşımda sen bilan uchrashgan bo'lsam-chu. Qarindishim, sen mening tog'am bo'lgan bo'lsang, nimga yaxshi bo'ladi? Ishini men dunyoga kelganimga ishonganimdek oxiratga ketishga ishinaman. Ahırda şunu aytalaymanki, javobgarning jinoyati davlatning asosiy prinsiplarini o'zgartirish uchun maxfiy tashkilot qurish. Jinoiy ishlar qonunining bu haqdagi moddasiga asosan javobgar jinoyat o'tkazmaganligiga doir dalil isbot ko'rsatilmadi. Bu ahvolda hurmatli hayitimizdan javobgarni darg'a esib, o'lim jazosi bilan jazolashni talab qilaman. Abdullah, sochining e'tiqodlarini angladim. Deydiganlaring bormi? Musulmon bo'lish sifatim bilan shuningga ishonamanki, Allohning ruxsati bo'lmasdan bir qush qanotini midirilolmaydi. Jinoyatim yo'q, ammo meni taqdir mahkum qildi. Sizlardan qo'yib berilishimni yoki aqllanishimni talab qilmayman. Tangna mahsharda ilohiy adolat so'roq tortilmasligingiz uchun adolatingizga ta'sir yetmaydigan shaklda harakat qilishingizni umid qilaman. Men bu haqda sizlarga yordam qilaman. Chunki Misrning barliq idora organlari bir-birlab buzilsa-mu, faqat adliya organi adolatini yo'qotmasa, Misr abad tinch bo'ladi. Bütün muassasalar muntizim bo'lib, faqat adliya organi g'oyasidan chatnab ketsa, Misr tegidan vayron bo'ladi. Sotchi janoblari, men faqat bir musulmon, uyimda o'ltirdim, dinimni o'rganishga tirishdim. Kelgan mehmonlarim bilan choy ichdik, suhbatlashdik, dinimizni o'rganish uchun kitob o'qidik. Men hukumatsizlikka qarshi meningcha ko'ngillarga o'rnashadigan Alloh sevgisi har insonning ichida bir soqchiga o'xshash vazifa o'taydi. Shundoq. Undaq bo'lsa, sen qandoq bo'lib maxfiy tashkilot qurish bilan qaralanding?